Hozir hammamiz This Music Fest 2009 boshlanishini kutyapmiz. Kafiyatlar a'lo. Kutish davomida bekor turmasdan tashrif buyurganlar suhbatga joylaymiz. Qarang ketdik. Здравствуйте. По который раз участвуете? Уже, наверное, третий или четвертый раз. А вы? Мы были уже в прошлом году, и мы ждали это мероприятие уже год. Наконец-то дождались, надеюсь, не подведут. Yoshlar bilan gavjum, barcha raqs tushish bilan ovora, shulardan bittasi bilan suhbatga chorlaymiz. Festival haqida nimalar deya olasiz? Mani ismim Alisher. Festivalga birinchi marta kelishim, juda ham chiroyli obstanovka, takoy juda hamma raqsga tushadigan, hamma intensiv kirishayotganimda ham ular qizil rang juda ham chiroyli. Ram o'zim ham qo'yniman, ko'zim ham juda ham mazza qilyapman. Hozir raqsga tushayotibsiz, siz mana ulug' yutib oldingiz. Endi savol tug'ilyapti. Nima uchun siz qizil ko'ylakda emassiz, qizil kiyimda emassiz, qizil rangni yaxshi ko'rasiz? Nima uchun qizilda emassiz? Men o'zi akobarda kelganman. Mana 15 minut oldin menga yetishdi. Shunaqa payti bo'lar ekan. Telefon qilishni maslahat yugurib keldim bu yoqqa. Qizil rang bor. Tushunmasa qizil kiyim bo'lmasa ham, telefonda mobil aloqa vositasi qizil rang mavjud. Svet nastroyeniya krasnyy. Yoshlarimizdan birini suhbatga chorlaymiz. Assalomu alaykum. Sizsiz. Mana festivalga keldik birinchi marta. Raqs juda ham yaxshi ko'raman. DJ'larni qo'llab-quvvatlayman. Omad zo'r hammasiga. Rahmat kattaga. Festival davom etyapti. Juda ham shovqin. Gapirishga odam o'zim eshitmayman, lekin shunda ham kayfiyat a'lo. Bu qo'shiqlarda raqsga tushmasa ilojisi yo'q. Bugungi tadbirimizda juda qiziqarli tarzda o'tmoqda. Bu tadbir Artus Agency tomonidan tashkillashtirilgan Turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi ko'magida. Bu festivalimiz 3-chi marotaba o'tmoqda. Birinchi festivalimiz 2017-yilda o'tgan bo'lsa, mana bu 3-chisi undan ham qiziqarli, undan ham ko'p odam, yoshlar undan ham ko'p yig'ilgan bu tadbirda. Bu tadbirning ahamiyati ko'p tomonlama, nafaqat yoshlar bob qanaqadir festival deyish mumkin. Bu tadbir turizmga ham katta ahamiyatga ega, chunki bu tadbirda O'zbekistonning turizm salohiyatini nafaqat an'anaviy tarafini, balki yoshlar bob shaharlarimizni, yoshlar bob turizm, disko turizm, art turizm tomonlarimizdan ko'rsatishimiz mumkin. Bugungi birinchi kunda ochilish marosimida Willy Williams qatnashadi. Bu juda ham mashhur DJ'lardan biri. Yopilish kuni bizda 3-chi kunda Quintino qatnashadi. Я приглашаю на эту сцену заместителя премьер-министра Республики Узбекистан Абдухакимова Азиза Абдухахаровича. Добрый вечер, Ташкент! Давайте вместе отмечать этот праздник! Mashhur DJ'lardan tashqari o'z ijodini endi boshlayotgan san'at
Ассаламу алейкум. Мы группа СОС. Выступаем уже примерно 10 лет. Но на такой сцене впервые. То, что сегодня происходит в Ташкенте, Dance Music Festival, спасибо огромное организаторам. Это колоссальный опыт. Я уже сорвал голос буквально с выступления. Такого адреналина я не получал очень давно. Это просто супер. Побольше нам таких фестивалей, побольше возможностей. И как можно больше освещайте, делайте для нас тоже праздник. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Turn down for what? Turn down for what? Ochiq osmon osti o'tkazilayotgan festival hali ham davom etmoqda. Ko'plab yoshlarni birlashtirgan Ashxobodda katta istirohat bog'ida o'zida yig'a olgan mashhur festival 16, 17 hamda 18 avgust kunlari ham bo'lib o'tadi. Bugun tashrif buyurish imkoni bo'lmagan bo'lsa hech qisi yo'q. Ertaga albatta tashrif buyurishingiz mumkin. Zero belgilangan kunlarda Mr. White, Shapov kabi mashhur DJ'larning musiqasi, treklari, raqs-pop, jo'shqin treklardan bahramand bo'lishingiz mumkin.